munisaxon bu she'r siz uchun diqqat bilan eshiting baxting kulsin tez orada kelin bo'lgin nikohingni o'qib qo'ysin o'sha domla farzand bersa qulog'iga azon aytib yuz ko'zidan o'qib qo'ysin o'sha domla qazo yetib, qazo etib tobut ichira yotganingda janozangni o'qib qo'ysin o'sha domla ey kristal qalb dugonalar duduqlanib dovdirashib jovdirashib turganida yo ollohim gunohlarin kechirgin deb xudoyimdan so'rab qo'ysin o'sha domla salomat bo'ling ahli ilmlarni ustidan kulmang faqat bizni hayotimiz bular ishdan i̇şte qaytayotgan paytimiz juda kech edi soat o'n ikkilardi alloh alam o'n bir yarim o'n ikkilar edi soat qaytayotganimda yo'lda mana yani bu onaxon qizlarim ko'chada turishgan edi mashina to'xtatib turishgan edi avval o'tib ketdimda qaytib ko'ngil bo'lmadi olloh qalbimga solib orqaroq qaytib qaytib kelib oldlaridan to'xtab so'radim va qaysi manzilga olib borish kerakligini so'radimda uylariga olib kelib qo'ydim yo'l yo'lakka ketayotganimda bu onam bilan farzandlarini o'rtasidagi suhbatni o'zaro endi eshitib qoldimda undan uzr so'rab suhbatligiga qo'shildim va manzillariga keldik uylarni ko'rdik mana shu uy oradan mana ikki marta kelib ketdik bilasizlar azizlar surishtiramiz boshqa qilamiz bu oila bu onaxon o'zlari qo'qondan asli buvaydadan o'zlari internatda katta bo'lganlar ya'ni dedдом katta bo'lganlarda navoiy viloyatiga kelin bo'lib tushganar bundan uch yil oldin turmush o'rtoqlari olam o'tdilar hozirda bitta qizlari durdona singlimiz va nazokat singlimiz birlari yigirma to'rt yoshda birlari o'n olti yoshda bularni o'rtaligida o'rtancha farzandlari bo'lgan o'g'il farzand uch yosharligida o'g'irlab ketishgan hozirda mana yigirma ikki yosh bo'lgan bo'lardi bundan o'n to'qqiz yil oldin o'g'illab ketishgan ekan surishtiruv jarayonida ham mana suhbatda ham baribir bilinadi ona ado bo'lganda farzand og'ida kuyib kelganlar ketmat ketsin ular uni ustiga o'ttiz yildan beri o'zlarini shaxsiy uylari yo'q umuman uylari yo'q muram azizlar bilasizlar miskin degani hech narsasi hech vaqosi yo'q insonni miskin deydi mana yani bu oila shu oila shu miskinlarni sarasiga kiradigan oila chiqdi surishtiruv natijasida kun kechirishlari tasbehlar yasashadi tasbeh yasab masjidlarni oldida sotishardi hozir endi mana karantin davrida umuman buyerga chiqib nima qilish olmadi faqat misol tozalash ishlari yoki bu joylarga kimdir chaqirsa shu uborkalarga borib onaxon qizlar bilan borib bir amallab kun kechirib kelisharekan bir million bir yuz ming so'mga shu shuchig'atoy mavzesida xonadonda ijarada turishar ekan mana mana shu xonadon ko'rib turganinglar tepada hamma joydan chakot o'tib yotibdi mana mana shu yotoq uchalalari shu yotoqdalar mana mana shu xona keyingi xonada endi bu narsalar turadi oshxona hammom tualet endi haligi hammasi bitta joyda katta qizlari yoshligida nogironlikni boshida o'tkazgan ancha vaqtgacha yurolmagan muhtojlikdan hatto mana yigirma to'rt yoshgacha maktabga ham chiqmagan muhtoj bo'lmaganda sizu bizga farzandlarimizga o'xshab bular ham maktabga chiqqan bo'lardi shunazokat singlimiz opasiga yozishni chizishni o'qishni o'rgatadi alhamdulillah shundan tashqari ham mana namozlarni ham o'rganishgan namozlarni ham o'qishar ekan baraka topishsin ollohdan so'rab kelishar ekan har gapida allohga hamd har gapida shukur har qadamida zikr duo shu kungacha alloh taolo bularni rizqini berib kelgan va undan keyin ham beradi lekin bu holatlarga agar sizu bizni alloh taolo sababchi qilib qo'ygan bo'lsa inshaalloh ajab emas bular boqimanda emas manga uy olib ber manga non ber manga u ber manga bu ber deb mana shu singlimiz aytyaptilar onalariga endi nima qilamiz ertadan karantin ekan uzr man shu gapni aytaman endi man juda non yo'q uyda non yo'q hech bo'lmasa non puliga harakat qilaylik bu narsani buyerga olib chiqib sotaylik deyapti nimaiki bo'lmasa halol yo'l bilan pul topaman deb uyga non ko'tarib kirish maqsadida qizlar qiz bola boshi bilan endi xulosa sizlardan befarq bo'lmanglar azizlar opa singillarimiz mana singillaringlar ko'ringlar mana bu holatda yashashyapti uka ukalarimn ko'ringlar siz bilan bir osmon ostida bir yurtda bir qalmda yashab turgan mana oila alloh taolo bizani bu xayrli ishga sababchi qilishini allohdan so'rab qolamiz kim shipirib beringiz magazinlar yonini kim nima qilib bering nima salfetka sotgan kunimiz bo'ldi keyin baribir zelen kartoshka sotib yurdik keyin iloji bo'lmadi do'ppi taspiqni soting xola dedi paypooq do'ppi tasib shu bilan kun ko'rib yurdika hozir ham bu yerda ham uborkaga chaqirishadi уborkаis qilib bering mana shu yerda sizga yordam beramiz deydi stalovychaqirishadi keyin bozorlarga chaqirishadi shupirib yurib mana shunaqa kun ko'ramandeb xonadonga borib yuribman hovlilarni shipurib tirikchilik qilyapman shuia bolalarimni olib chiqmayapman qo'rqamanda bular qiz bola agar kattaroq joy bo'lsa katta qizimni olib ketyapman qizimni qoldiryapman kichkinasini assalomu alaykum biza shu yigirma besh yildan beri shu yerdamiz kvartirada ko'chima ko'chib yurgan kunlarimiz ham bo'ldi kimdirlar gapirishdi mani uyimda turmagan bor o'zing boshqa joyga ko'chgin deyishdi ijara puli to'lanmaganimizda qiynalgan kunlarimiz ko'p bo'ldi ko'chada yurib savdo qildik lekin halol mehnat bilan topdik hozir mana tasbeh to'pilar sotamiz tasbeh to'pini o'zimiz yashaymiz isinglim ham menga qarashadi ko'chada yurib man shu soat o'n bir o'n ikkilargacha yurib keyin kelamiz ertalab chiqib ketibd kichkinaligimizdan yetti sakkiz yoshligimizdan sotganimizd bittamioyxonalarda soardi сrs kafelarda hammaga etardik qiynalganmiza aldaosa yo'qol deb haydab o kichkinaligimiz ktagim kelan mana maktabga joylashtirib formalarimni o'zlari haligacha qilib beradilar ha o'tadi sabr qilamiz ollohdan so'raymiz xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi deb turibmiz ha shu yo'q yo'q shu mana shu yerda uxlaymizha shu yerda yashaymiz yo'q xolodilнik bizada yo'q unaqa narsalarga kuchimiz yetmaydiku bizga shu uy joy bo'lsa boshqa hech kerak emas <laughs> uy vatan bo'lgan baribir yaxshi ekan hammaga oruza havas qilamiz lekin bizada yo'qto'g'ri Allohdan so'rash kerak ollohni o'zi yordamberi bandasiga emas xudodan xat so'rash kerak xudoyim o'zsa yordam